Dan, dan. Aka, tarvuz beray, olib keting, ey. Tarvuz bormi? Bor. Will always love you. Yo'q, tarvuz. Bo'pti, mayli. Always love you. E, bor tarvuz, bor. Mana sizga tarvuz. Nechi pul? Yo, pulingiz kerak emas. Klient bo'lib qolsangiz bo'ldi. Haligi kechagi bergan tarvuzingiz shirin chiquvdi, shunga yana olgani kelgandim. Sizga yomon tarvuz bermayman-ku. Qanaqasidan beray? Zo'ridan beraman. Lekin faqat bu safar pulni beraman. Mayli. Opa, tarvuzchi bola bilan gaplashyapsizmi? Qayerdan bilding? Bildim-da. Kechagi bergan tarvuzim qalay chiqdi? O'zingizga o'xshab shirin chiqdimi? Nima yeyishuvdi bular? Ozgina tarvuz yeyishuvdi. Отравление bo'lib qolishibdi. Tez больницаga borish kerak. Ha, zo'r chiqdi. Ha, dada, nima qilyapsiz? Ko'rmayapsanmi, tarvuz sotyapman. Yemaymiz-ku shuncha tarvuzni, sotaman-da. Aa. Qayerga ketyapsan? Man tarvuz olgani? Ha, mayli, yaxshi bo'lib kel. Bu yoqqa. Yaxshi qiz, shirin tarvuzlarimizdan oling. O'zimni tarvuzchim bor. Mana sizga tarvuz. Buni puli kerak emas. Faqat klient bo'lib qolsangiz bo'ldi. Voy, rahmat. O, tarvuzchi! Voy, bila, bitta klientdan ayrildim-da. You're my